Assalomu alaykum, dietolog Sadoqat Muhammadjonova 30 mingdan ortiq insonlarni ozishiga yordam bergan mutaxassis sifatida bugun sizga qanaqa qilib tezroq vazn tashlashingiz mumkin? Tez ozish o'zi bor narsami? Bular haqida ma'lumotni beraman. Inson vazn tashlagan paytda 3 ta narsani yo'qotishi mumkin. Birinchisi yog', ikkinchisi suv, uchinchisi muskul massa. Aynan mana shu uchinchisi eng muhimi hisoblanadi. Agar siz muskul massani yo'qotgan holatda vazn tashlaydigan bo'lsangiz, bu sizni nafaqat sizni ichki organlaringiz holatiga, balki sizni tashqi holatingizga, aynan sizni terilaringizga, yuzlaringizga, qo'llaringizni holatiga, ya'ni sizda so'lg'inlik, erta qarish holatlari bo'ladi. Aynan sarkopeniya deyiladi bu holat, ya'ni muskul massani yo'qotishni hisobiga ozish. Insonlar ozish uchun turli xildagi qattiq dietalarni, ya'ni ekspress dietalarni, mono dietalarni yoki golodaniya usullarini sinab ko'rishadi o'zligida. Lekin bu bilan haqiqatda tez ozish mumkin, lekin sog'liqni yo'qotish mumkin. Agar oldingizda to'y hasham, tadbirlaringiz, qanaqadir tug'ilgan kunlaringiz bo'lsa, to'g'ri, sizga turli xildagi mono dietalar yoki tezroq ozish uchun ekspress dietalar bu sizga mos kelishi mumkin, lekin uni doimiy bajarib bo'lmaydi. Men bugun videoda sizga tezroq ozishni xohlasangiz, e'tibor berishingiz kerak bo'lgan jihatlarni sanab o'tib ketaman. Boya sizga aytdimki, siz muskul massani yo'qotishni hisobiga vazn tashlasangiz, ya'ni tezlikda ozib olgan paytda muskul massa ko'pincha yo'qoladi. Buni hisobidan siz suyaklaringizda yemirilish holatlari, osteoporozlar va erta qarish holati vujudga keladi. Sizga top maslahatlarni beraman. Eng asosiy jihati, ya'ni e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihat, bu muskul massani yo'qotmasdan, albatta, teri tarangligini saqlagan holatda ozish. Birinchi eng muhim bo'lgan jihati, albatta, pitaniya qilish. Xo'sh, qanaqa pitaniya qilish? Shakar va tuz ratsioningizdan imkon darajada cheklanishi kerak. Chunki shakar va tuz organizmda suvni to'playdi, suvni ushab отекка sabab bo'ladi. Ratsioningizdan shirinliklar, shakar tabiatli mahsulotlar yoki shirin gazli ichimliklar, tortlar, pirojnilar va o'ta tuzlangan mahsulotlar, ya'ni tarkibida tuzi ko'p bo'lgan, aynan kolbasalar, sosiskalar yoki bo'lishi mumkin polfabrikat mahsulotlari, mana shu mahsulotlarni ratsioningizdan olib tashlang. O'shanda sizni organizmingizda отек to'planmaydi, tezroq vazn tashlashingizga sabab bo'ladi. Biz hattoki iste'mol qiladigan asalda ham albatta shakar bor. Biz ko'pincha asal iste'mol qilyapman-ku, shakar emas deymiz, lekin ko'pincha hozirgi paytdagi asallarning tarkibida ham albatta shakari bor. Bu turdagi mahsulotlar ratsiondan kamayishi kerak, uglevodli mahsulotlar, lekin sekin hazm bo'ladigan va tez hazm bo'ladigan uglevodlar bor. Tez hazm bo'ladigan uglevodlar bu o'sha siz mazza qilib yeydigan shirinliklar yoki bo'lishi mumkin fast food mahsulotlar, hammasi organizmga tezlikda energiya beradi, lekin bu energiya tezlikda chiqib ketadi. Lekin sekin hazm bo'luvchi uglevodlar bu aynan bo'lishi mumkin kinoa, grechka yoki jigarrang guruch. Mana shu mahsulotlarni siz iste'mol qilganingizdan keyin sizning organizmingizda bu mahsulotlar sekin hazm bo'ladi va sizga to'qlik hissini beradi. Qani aytgancha shu joyda aytib ketaman. Kinoa nima deyishingiz mumkin? Bu haqda Telegram kanalimda to'liq retseptlari bilan salatlar tayyorlashni o'zim ko'rsatib, necha daqiqada kinoa tayyor bo'ladi, hammasini retseptlarini joylaganman. Telegram kanalimga ham ulanib olishni unutmang. Ma'lumotlarni osongina topasiz. Ikkinchisi, ratsioningizga oqsillarni kirgizing. Buni juda ko'p eshitgansiz. Juda ham ko'p dietologlar sizga aytgan, oqsil kirgizish kerak deb. Xo'sh, nima uchun aynan oqsil kirgizish kerak? Xo'p, ratsioningizda agar oqsillar yetishmasa, ya'ni siz hattoki oqsil yeyotgan paytda ham, lekin bu oqsillar organizmda singmasa, sizda aynan mana shu doimiy ochlik hissi paydo bo'ladi va ozishingizni sekinlashtirib yuboradi. Bir kunda 2-3 mahal aytaylik, nonushta, tushlik, kechki ujiningizda ham tovuq mahsulotlari, indeyka, go'sht mahsulotlari, tuxum mahsuloti, yong'oqlar, dukkakliklar ratsioningizda bo'lishi kerak. Oqsil normada bo'ldimi, sizni vazn tashlashingiz ham tezlashadi. Va eng asosiysi, oqsil nimaga yordam beradi? Bu bizning sochlarimiz sifatiga, terilarimiz, tirnoqlarimizning sifatini holatiga yaxshi bo'lishiga va muskul massani ushlab turishga. Shu joyda bitta sir aytib ketaman, bilasizmi? Mana semirish marafonlarini tashkil qilaman. Semirish marafonida biz asosan muskul massani yig'ishga e'tibor beramiz. Aynan mana shu paytda biz oqsillarni ratsionga ko'proq kirgizamiz. Demak, oqsillar, boya aytganimdek, o'sha sizdagi sarkopeniya holati bor-ku, muskul massani yo'qotib qo'yish holati. Mana shu holatni oldini olishga sizga yordam beradi. Oqsillarni ichish kerak, kollagen qabul qilish kerak degan narsani juda ham ko'p eshitgansiz. Lekin biz uni albatta istasak, yeydigan oziq-ovqatlarimizdan bemalol olishimiz mumkin. Agar yeydigan oziq-ovqatlaringizdan oqsil ola olmaydigan bo'lsangiz, ayrim mutaxassislar hattoki yotish oldidan 2 ta tuxum yeyishni ham tavsiya qilishadi. Ya'ni oqsil bo'lishi, yetarli bo'lishi uchun. Uchinchi sizga beradigan maslahatim, sut mahsulotlarini ratsioningizdan kamaytiring. Sadoqat, sut bu kalsiy-ku, qanaqa qilib biz u narsani ratsiondan kamaytirishimiz mumkin deyishingiz mumkin. Lekin juda ham ko'pchilik insonlarda, aytaylik, 100% insonlar deb oladigan bo'lsak, 70-80% insonlarda laktoza intoleranslik bor. Ya'ni sut mahsulotini ko'tara olmaydi. Uni o'zligisi ko'pincha bilishmaydi. Ya'ni sut mahsuloti, kefir, qatiq, sut, tvoroglar yoki hattoki sirni ham iste'mol qilishsa, ularda qorinda og'irliklar, noqulayliklar yoki diareya holati yoki meteorizm
organizm holati yoki uni aksi, boya aytgandek diareyani aksi qabziyat qiynashi mumkin. Sut mahsulotlari hattoki sizdagi estradiol darajasini, ya'ni ayollik gormoni bilasiz, ayollik gormonini ham ko'tarilishiga sabab bo'ladi. Sut mahsuloti hattoki insulinni ham ko'taradi. Shuning uchun ham agar sizda insulin gormoningiz baland bo'lsa, insulin rezistentlik holati ketayotgan bo'lsa, sut mahsulotlarini ratsioningizdan cheklang, chunki bu mahsulotlar sizni organizmingizda suv to'planishiga sabab bo'lib, insulinni ko'tarib, sizni ozolmasligingizga yoki kam vazn tashlashingizga sabab bo'ladi. To'rtinchisi, ratsioningizga albatta sabzavotlarni qo'shing. Kletchatkalar bo'lishi kerak. Ko'p eshitgansiz, sabzavotlar ratsionda bo'lishi kerak, ya'ni kabachki, gulkarom, karom mahsuloti, bodringlar, bolgarskiylarning turli xillari, ko'katlar, kashnich, ukrop, selderey. Вот так, selderey juda ham zo'r yordam beradi. Ishoning, selderey organizmdan ortiqcha suyuqlikni, to'planib qolgan suyuqlikni chiqarishga yordam beradi va sizni zo'r ozdiradi. Seldereydan tayyorlangan detoks retseptlarini ham meni Telegram kanalimdan bepulga, bekorga olishingiz mumkin. Faqatgina ularni bossangiz bo'ldi. Keyingi maslahatim qalqonsimon bez faoliyatini ko'rish kerak. Bizdagi mana shu bo'yin sohamizda kapalakka o'xshagan bizani gormonimiz bor, qalqonsimon bez gormoni. Ko'pincha bu gormon juda ham ko'pchilik insonlarda yetishmovchiligi yoki uni ortiq ekanligi bo'ladi, ya'ni gipotireoz va gipertireoz holatlari. Gipotireoz nisbatan ko'proq va buni hisobiga sizni organizmingizda suv to'planadi, achok yig'iladi, siz doimiy charchash hissini his qilasiz, charchoq, layoqatsizlik, ishga bo'lgan depressiya holatlari kuchayadi. Hattoki vazn tashlashda, ya'ni turli xildagi ozish usullarini qilayotgan paytingizda siz natija ola olmasligingiz mumkin. Mana ozish marafonlarimda klientlar mana bu holatdan bu holatga tushyapti. Hattoki ularda TTG gormoniga analiz topshirgan paytda, ya'ni qalqonsimon bez gormonini holatini tekshirish uchun ultratovush yordamida yoki TTG gormonga T3, T4 antitelakligi topshirgan holatda ko'rish mumkin. Lekin mana bunaqangi klientlarimni ko'rganinglardek, TTG gormonlarini norma holatga keltirgan holatda ozish marafonlarida, kurslarida qatnashib, chiroyli vazn tashlashyapti. Eng asosiysi, siz biling, TTG gormoni yaxshi, ya'ni qalqonsimon bez faoliyati yaxshi ishlamadimi, organizmingizda ortiqcha suyuqlik to'planadi va ozish jarayoningiz qiyinlashadi. Tezroq ozish uchun esa unga albatta analiz topshirib, necha ekanligini bilib, qo'shimcha preparatlarni qabul qilishingiz mumkin. Va muhim bo'lgan joyi, tez ozishni istagan inson albatta o'zidagi insulin gormoniga e'tiborli bo'lishi kerak. Insulinni ikkita narsa ko'taradi. Buni doimiy YouTube kanallarimdagi videomda ham albatta aytaman, qayta-qayta. Bu birinchisi uglevod, ikkinchisi esa perikuslarni qilish. Insulin, grelin, kortizolning miqdori norma holatda ishlab bersa, sizda doimiy ochlik hissi bo'lmaydi. To'g'ri ovqatlanish paytida sirib bo'lib yeb qo'yishni boshlamaysiz yoki vaqtinchalik aytaylik 5 kilo ozib olish uchun yoki 4 kilo ozib olish uchun diyeta qilmaysiz. Bu narsa sizda faqatgina odatga aylanadi. Siz o'zingizda xulq-atvorni shakllantirishni boshlaysiz. Bu gormonlarga esa analiz topshirgan holatda, xo'sh, sizda insulin necha ketyapti, bu narsani bilishingiz mumkin. Mana bittasi Laylo opa misollarida. Laylo opa birinchi meni marafonimga kelgan paytlarida ko'rib turganinglardek 114 kilogramm, qorin juda ham katta, lekin mana bu holatga tushdilar. Insulin gormonini tushirgan holatda. Asosiysi o'zlarida kuch topib, biz mana shu gormonlarning faoliyatini tushirdik. Demak, siz bildingiz, tezroq ozish uchun birinchi navbatda albatta ratsioningizga kerakli miqdorda oqsillarni kirgizish, kletchatkalarni kirgizish, yetarli miqdorda suv normasini ichish, elektrolitlar balansi, ya'ni natriy va kaliy balansiga, ya'ni tuz, shakar balanslariga e'tiborli bo'lish kerak. Bundan tashqari jismoniy faoliyat ham eng muhimi. Agar sizga fitness qilish yoqmasa, bir kunda o'zingiz uchun, sog'lig'ingiz uchun 20-30 daqiqa albatta piyoda yuring. Agar bugungi video yoqqan bo'lsa, like bosib, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang va keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishamiz.